بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azizlar, bugun bir savol atrofida biroz suhbatlashishlikni ma'qul topdim. Alloh nasib qilsa, bu mavzuni batafsil, ya'ni yoritishga harakat qilamiz. Savol tushgan, savollardan biri yana aynan o'sha Ahli Sunna val Jamoaning aqida e'tiqod tushunchalariga shubha bilan qarayotgan va bu shubhani bütün musulmon xalqlari orasida tarqatishga urinayotgan tashkilotlarni bir uchi, bir qo'li, ya'ni bu savollarni hamon tarqatib yotishibdi. Ularning vazifalari bugungi kunda islom dunyosi, islom ya'ni tarixi bo'yicha barcha ummat ahli sunna val jamoaning atrofida birlasharoq islomning manbalari hisoblangan Imom Buxoriy va Imom Muslim kabi o'ta ishonchli hadis roviylarini shubha ostiga olish, musulmonlarga bu zotlarni ishonchsiz odam qilib ko'rsatishga urinish va shu orqali keyingi bosqichda Qur'oni azimi shonning oyatlarida shubhalar uyg'otish va natijada islom ummatini dahriylik botqog'iga tortqilashga urinishlar davom etyapti. İnşallah Rabbil Alemin bularının küçü yetmeydi. Allah Subhanehu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا نحن نزلنا الذكرى وإنا له لحافظون dedi. Elbette biz bu zikirini özümüz nazil kılıyemiz ve elbette biz bu zikirini özümüz muhafaza kılamız dedi. Allah'ın zikir deyip atagan ataması shariatni bildiradi. Qur'oni Karim albatta birinchi o'rinda Qur'oni Karim manba o'laroq muhofazasi tom tugal. Shariat Nabiy sallallohu alayhi va sallam orqali kelgan hadisi shariflar shariatning asl maqsadlarini ifoda qiluvchi hadislar, Qur'onni bayon qilib beruvchi sahih rivoyatlar zikrga kiradi. Bundan tashqari ulamolar ijmoiy ummat o'laroq, ya'ni islom ummatining ulamolari bir ovozdan buni haq deb Qur'on va sunnatdan keyinchalik ba'zilar tushuna olmagan mavzularni tushuntirib berib, mavzu mana bunday ma'noda deb qo'yishliklarni ham zikrning ya'ni ostiga kirgizishadi. Uni ham Alloh taolo muhofaza qiladi. Buning muhofazasi Alloh subhanahu va taolo ummat ichidan ulamolarni chiqarishlik bilan amalga oshiradi deyishadi. Har bir zamonning, har bir davrning o'zini ahli ilmlari chiqadi va islomning aqida e'tiqodiga, sahih rivoyatlariga shubha uyg'otmoqchi bo'lgan dushman muxolifatiga yoki tushunmay turgan islom ummatining ichidagi kishilarga haqiqatni bayon qilib berishadi. Biz o'zimizni bugungi kunda ahli ilmlar toifasidan maqomidan deb sanashlikka xijolat qilsak-da, lekin ulamolarning manbalaridan olib, ularning usullaridan foydalanib, qadimda berilgan raddiyalarni bugungi kunda xalqimizga ular tushunadigan tilda tarjima qilib yetkazishlikka harakat qilamiz. Savol shu: sunnat inkorchilaridan biri aytayaptiki, Imom Buxoriy va Imom Muslimdagi hadislarning hammasi sahihmi? Deyapti. Ha, hammasi sahih. Unday bo'ladigan bo'lsa, Imom Buxoriy va Muslimda Musa alayhi salatu vassalomga Malakul Maut, Azroil alayhi salatu vassalom Alloh tomonidan yuboriladi va Alloh u kishining jonini olishlik uchun Azroil alayhissalomni yuborsa, Musa alayhissalom Azroil alayhissalomni bitta urib ko'zlarini chiqarib qo'yadi. Shu aql ko'taradimi shu hadisni? Shu hadis sahihmi? Shu Qur'onga mos emas-ku bu. Ya'ni Qur'oniylar ular o'zlaricha Qur'ongagina ergashamiz degan da'vo bilan Qur'onni o'zlariga
mizon qilib olaroq hadislarga hujum qilmoqchi bo'lishyapti. Vaholanki Qur'onni ham bilishmaydi bular. Hozir bu mavzuni bayonini ochiqlashlikni davomida Qur'oni Karimda bu hadisi sharifning ma'nosiga o'xshagan bir qancha oyatlar borligini aytamiz. O'zi maqsad o'sha. Bu hadis inkorchilarini maydonga qo'yib, ularni orqasidan gijgijlayotganlar avvalo ummatning shubhali fikrlar bilan hadis orqali ishonchini suiiste'mol qilishsa, musulmonlar ichida hadisga nisbatan shubhalar tarqata bilishsa, keyingi etapda, keyingi bosqichda maqsad, hadaf Qur'on bo'ladi. Ular hadisda buni inkor qildik-ku, ha? Hadisda aqliga ko'tarmadi-ku bu gaplar. Xo'p, ha Qur'onda ham shu narsalar bor. Demak, Qur'onda ham aql ko'tarmas ekanda, demak, Qur'on ham xato ekanda degan bosqichdagi planlari bor. Bu plan, bu o'yinlarini inshaalloh robbil alamin buzamiz. Xo'p, shunaqa hadis bormi? Azroil alayhissalom o'zi rivoyatlarda, sahih hadislarda, to'plamlarda o'lim farishtasining nomini Azroil deb kelmagan. Tafsir kitoblarida bor, Azroil nomi shar'u manqoblanadan kelgan deydi ulamolar. Bizdan oldingi shariatda Azroil deb nomlangan ba'zi rivoyatlar bor, o'shandan tafsir ulamolarimiz qo'yishgan. Buni nomlashlikda u qadar ya'ni xaraj yo'q. O'lim farishtasi Azroil alayhissalom u juda katta odamni ya'ni zalolatga tushiradigan mavzu emas. Lekin malakul maut o'lim farishtasi bir odamni oldiga kelib, undan siz joningizni berasizmi, yo'qmi deb so'rashligi. Bu naqadar to'g'ri? Yoki u o'lim farishtasi kelsa, o'lishi kerak bo'lgan inson uni urib ko'zini chiqarib qo'yishligi. Bu qanaqa bo'ladi? Bu aql sig'adimi bunga? Buni aql ko'taradimi? Qur'onga mosmi shu gap? Degan savollar bor. Mana bu savollarga biz hadis sharifini o'zini o'qib javoblarini beramiz. Inshaalloh robbil alamin aqli sog'lom inson hadisi shariflarda kelgan rivoyatlarning asl ma'nosi sog'lom aql ko'taradigan ma'noda ekanligiga qanoat hosil qiladi. Aql sog'lom bo'lmagandan keyin ular aqlini to'g'ri ishlatmagani uchun, o'zi bir maqsad oldiga qo'yib olganligi uchun to'g'ri haqiqatlarni ham eshitgisi kelmaydi. Siz ularga haqiqatni gapirasiz, lekin ular "sen haqni gapirmading" degan bahona bilan ishonmaslik, inkor teoriyasi bilan o'zini o'rnida depsinib turaveradi. Ularga emas bu gap. Bu gap islom ummati bizni eshitib turgan birodarlarimizga va atrofimizda shu shubhani tarqatayotgan odamlarga qarshi ilmiy, ya'ni manbaga ega bo'lishlikni samimiy xohlaganlarga bu ilmni yetkazib qo'ymoqchimiz. Hadis sharifni o'qiymiz. Hadis sharif Imom Buxoriy va Imom Muslimning rivoyatlarida kelgan. Imom Buxoriyda 1339 hadis, İmam Müslim'in rivayetleri de 2372. hadis. Hadisini okuyunuz. Bu hadis Buhari Rahimahullah'ın toplamlarının lafzı. Müslim demez, Buhari'nin lafzı. Bazı lafzlarda farkı var, lakin umumi manası şu. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hureyre'te radıyallahu anhu. Abu Hureyre radıyallahu anhu'dan kılıngan rivayet. أرسل ملك الموت إلى موسى عليه السلام فلما جاءه صكه فرجع إلى ربه فقال أرسلتني إلى عبد لا يريد الموت فرد الله عليه عينه وقال ارجع فقل له يضع يده على متن ثور فله بكل ما غطت به يده بكل شعرة سنة قال أي ربي ثم ماذا قال ثم الموت قال فالآن فسأل الله أن يدنيه من الأرض المقدسة رمية بحجر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فلو كنت ثم لأريتكم قبره إلى جانب الطريق عند الكثيب الأحمر صدق رسول الله نبي صلى الله عليه وسلم أبو هريرة رضي الله عنه رواية قليلا
Abu Hurayra radhiyallohu anhu Nabi sallallohu alayhi va sallamdan hadis rivoyat qilish bo'yicha eng peshqadam zotlar. 6000 dan oshiq hadis rivoyat qilganlar, sahobalar ichida Abu Hurayraning yoniga tushadigan yo'q hadis rivoyat qilishdi. Eng ko'p rivoyat Abu Hurayradan rivoyat qilingan. Hatto ba'zi sahobalar Abu Hurayraning juda ko'p hadis rivoyat qilayotganini tanqid qilmoqchi bo'lishgan. Sen hamma narsani hadis deb gapiryapsan deb, ya'ni jargon tilda aytganda yoqalaridan ushlashganda Abu Hurayra aytgan hadislarini Rasulullohdan eshitganlarini isbotlab qo'yganlar. Isbotlab qo'yganlari uchun keyinchalik Abu Hurayraning hadislariga e'tiroz bo'lmagan. Lekin ulamolar aytadiki, bu hadis Buxoriy, Muslim, Imom Ahmadda bor, Imom Termiziy rivoyat qilganlar. Bu rivoyatlar ichida eng keng shaklda turli xil ma'nolar bilan kelgani Imom Ahmadning rivoyatida. Lekin hamma rivoyat yolg'iz sahobaga boradi. Kimga? Abu Hurayraga. Abu Hurayradan boshqa odam bu hadisni rivoyat qilmagan. Tafarrada Abu Hurayra deyiladi, ya'ni Abu Hurayraning o'zlari rivoyat qilgan. Sahobaning tafarrudi, yolg'iz o'zi rivoyat qilganligi hadisga ta'sir o'tkazadimi desa, ulamolar agar u hadis boshqa ko'p sahobalardan raddiyaga uchramagan bo'lsa, ta'sir o'tkazmaydi. Demak, bu hadis to'g'risida hech bitta sahoba raddiya yoki e'tiroz bildirmagan. Demak, Abu Hurayra zotan sahoba, sahoba bo'lgandan keyin jarhi ta'dil ulamolari bahosiga ko'ra udul odil hisoblanadi. Bu zotlar din nomidan yolg'on gapirishligi tasavvur qilinmaydi. Sahobalarda din nomidan yolg'on hadis rivoyat qilish mutlaqo ko'rilmagan. Shuning uchun ulamolar bil ittifoq aytadiki, sahobaning rivoyati sahih bo'ladi. Endi Abu Hurayradan keyin to Buxoriygacha yoki Imom Muslimgacha kelgan roviylarni Buxoriy va Muslimlar taftish qilishgan va xalqni o'rtiga qo'yishgan. Mana falonchilar, biz buni tekshirdik, bularning sahih ekanligida shubha yo'q. Imom Buxoriy bu rivoyatni boshqa roviylardan ko'ra, ya'ni jiddiyroq shart bilan qabul qilganlar. Ya'ni Abu Hurayradan kim rivoyat qilgan bo'lsa, Abu Hurayrani ko'rgan ko'rmaganligini isbotlash uchun uchinchi shaxsni ham olib kelgan. Buxoriyda mas'alatul liqo masalasi bor. Ya'ni Buxoriy aytadilarki, ikki roviy bir-birini ko'rganligiga uchinchi shaxsning ham guvohligi zarur deydilar. Buxoriyning shartlari bu. Shuning uchun Buxoriy bu Buxoriy bu. Boshqa muhaddislar bu masalalarda biroz yengil olishgan, lekin Buxoriy rahimahulloh bu masalada qattiq turganlar. Shuning uchun kitoblari Qur'oni Karimdan keyin eng sahih to'plam deb qabul qilinadi islom ummatining ichida. Xo'p, Nabiy alayhissalotu vassalom deyaptilar degan matn. Matnni qalay. Ursila malakul maut ila Musa alayhissalam. Malakul maut, ya'ni o'lim farishtasi Musa alayhissalotu vassalomga yuborildi. Ursila. Ursila kalimasiga urg'u berib ketishim kerak edi, chunki Abdulloh Zufar degan o'sha hadis va oyatlardan o'zini shaxsiy manfaatlariga burib ma'no aytadigan bola Ursila kalimasini risolat bilan yuborilgan deb tarjima qilib yuribdi. Ursila malakul maut risolat ko'tarib yuradigan farishta emas u. Ursila kalimasi malakul mautga nisbatan ishlatilyapti. Qani risolat bo'ldi? Abdulloh Zufarni tarafkashlari, ko'zingizni oching. Abdulloh Zufar xuddi sunnat inkorchilari qadar uslubda o'ziga ergashganlarni aldayapti. Unga ergashsangiz, birinchi, ikkinchi, beshinchi etapga borganda muammoga kirib qolasiz. Ya'ni diningiz ma'nosida. Qiziq bir o'xshatish bor. Bu ko'k kit degan o'yin bor. O'sha ko'k kit o'yini. Uni o'ynaydiganlar 10 yosh bilan 16 yosh orasida ekan. 10 yoshlik bolalar bilan 16 yoshlik bolalar o'ynaydi uni. Uni etaplari bor. Birinchi o'yin osonroq, ikkinchisi biroz qiyinroq, keyin qiyin bo'ladi-da, u 50-chi etapga borganda o'zini o'ldiradi o'yinni o'ynayotgan odam. 16 yosh bilan 10 yoshni qamrab olgan bu. Men shunaqa dedim keyin. Abdulloh Zufar degan o'yin ham bor internetda, YouTube'da. Uni 16 yosh bilan 25 yosh orasidagi bolalar o'ynaydi.
Ular ham birinchi etapda yengilroq eshitadi, haqni gapiryapti deydi. Ikkinchi, uchinchi, beshinchi, o'ninchi, nechinchi ham etapga borganda yo o'zini o'ldiradi yoki o'zining yaqinini o'ldiradi. Bu ham man qilingan, ya'ni siniy kit bilan, ya'ni ko'k kit bilan Abdulloh Zufar degan o'yin xavfli o'yin. Yoshlarning o'yini, yoshlarni ogohlantiringlar, bu o'yinni o'ynashmasin. Demak, ursila kalimasi faqat risolat bilan keldi degani emas. Ursila kalimasi yuborildi. Yuborildi. O'lim malagi farishtasi Musa alayhissalomning oldiga yuborildi. Falamma ja'ahu sakkahu. O'lim farishtasi Musoning oldiga kelsa, aperkotdan beribdilar, ya'ni. Bitta qo'yib ko'zini chiqarib qo'yibdilar. Hadis sahih hadis. Faraja'a ila rabbihi. Malakul maut, o'lim farishtasi Rob Jalla va Aloning huzuriga qaytib bordi. Aytdiki, meni bir bandaga yuborgan eding. U o'limni xohlamas ekan-ku dedi. O'limni xohlamayapti u dedi. Shunda Alloh taolo u malakul mautni ko'zini joyiga qaytarib qo'ydi va aytdiki, bor, qaytib bor yana dedi. Va unga aytkinki, agar yashamoqchi bo'lsa, hayotini davom ettirmoqchi bo'lsa, qo'lini kaftini bir ho'kizni beliga qo'ysin. Va o'sha qo'li o'rab turgan makondagi har bir tuk uchun bir yildan umr beraman. Qo'lini bir ho'kizni ustiga qo'ysin. Har bir tuki uchun o'sha qo'lini ostidagi bir yildan umr. Yashamoqchi bo'lsa mabodo. O'limni xohlamasa shu. Bu yerda mavzular keyin tashab ketilyaptida, ya'ni Azroil alayhissalom endi Musoni oldiga kelib bu gapni taklif qildilar. Taklif qilgandan keyin Musa alayhissalom aytdilarki, "Ey Rob, thumma mada?" Ey Parvardigoro, keyin nima bo'ladi? Boshqa rivoyatda "thumma mah" kelgan. Keyinchi? Keyin nima qilamiz? Deganda Alloh taolo aytdiki, "Thummal maut." Keyin baribir o'lim. O'sha masalan qo'lini ostida bir ho'kizni qo'l bilan ushlasangiz, o'sha qo'l ostida nechta tuk bo'lishi mumkin? Nechta bo'lishi mumkin? 100 mingta tuk bo'lsa, har bittasi uchun 1 yildan 100 ming yil yashashi mumkin. Alloh taolo va'da qilyapti. 100 ming yil yashagandan keyinchi, deyapti Musa alayhissalom, Alloh taolo undan keyin yana baribir o'lim deyapti. Desa, Musa aytdilarki, "Al-an" dedilar. Unda hozir olib qo'ya qol jonimni. Faqat jonimni olishdan oldin meni o'sha Quddusu Sharifga bir tosh otarlik masofaga yaqinlashishimga imkon ber dedi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bu hadisni rivoyat qilganlardan keyin aytdilarki, "Hozir o'sha joyda bo'lganimda edi" dedilar. Ya'ni bu hodisa bo'lib turgan joyda. "Sizlarga Musoning qabrini ko'rsatardim. Qizil tepalikda joylashgan edi uni qabri. Yo'lni shunda yonida" dedilar. Mana bu hadis. Bu hadisi sharifda Qur'onga zid nima bor desa, ba'zilar Qur'onni bilmaganligi uchun Qur'onga zid ko'p narsa bor deb o'ylaydi. Hadisning sharhi Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, birorta payg'ambar yo'qki, Alloh subhanahu va taolo o'sha payg'ambarni dunyodan ketishligi uchun unga ixtiyor beradi. Xohlasa qolsin, xohlasa ketsin deb. Menga ham ixtiyor berilganda o'limni tanladim, ketishni tanladim deganlar. Bu hadis buni quvvatlaydi. Ya'ni Musa alayhi salatu vasallam bir farishta kelib, ya'ni har bir payg'ambarga o'lim soati kelganda ixtiyor berilishligini Musa ham bilardilar. Shuning uchun Musa alayhi salatu vasallam uylarida tursalar, bir odam suratida bir kishi kirib keldi va aytdiki, boshqa rivoyatda ajib robbak kelgan. "Seni joningni olgani keldim, joningni ber, Robbingga topshir joningni" deb xitob qilgan farishta inson suratida. Shunda Musa alayhissalom o'rnilarida tasavvur qiling. Uylarida o'tiribdilar, begona erkak odam suratida, farishtaligini bilmaydi hali Musa alayhissalom, kirib keldi. Aytyaptiki, "Joningni olaman hozir" deydi.
bu hadisten nima manfaat olamiz? Nima qilish kerak? Uyingizga begona odam kirib-kirib sizni joningizni olmoqchi. Xush kelibsiz, marhamat, mana jon sizga deysizmi? Yo'q, bu jon omonat, Allohniki bu. Va Alloh bergan omonat jonni himoya qilish jihod farz bo'ladi o'sha paytda. Musa alayhissalom mujohid inson, o'rnidan turib bitta qo'ydilar. Ko'zin chiqarib qo'ydilar haligi odamni qo'shtirnoq ichida. Ya'ni Musa uning farishtaligini bilgani yo'q. Va Musa biladilarki, ikki marta so'ralish kerak. Ketasanmi, qolasanmi deyish kerak agar Azroil bo'lsalar. Ya bu kishi Azroil emas. So'ramayapti. Demak, u to'satdan bir kishining uyiga kirib kelgan odamga nisbatan Musa alayhissalotu vassalom musulmon shaxsiyat qilishi mumkin bo'lgan ishni qildilar. Buni qayeri insonlarning fikriga, aqliga to'g'ri kelmayapti. Demak, bu ma'noni tushuna olmagan aqlda ayb. Sunnat inkorchilari, siz qayerga, kimga ergashib ketayotganingizni yaxshilab qarang. Bu hadisni sizga farishta Musoning oldiga borsa urib ko'zini chiqarib qo'yibdi. Farishtani ko'zini chiqarib qo'yishi mumkinmi deb noto'g'ri talqin qilish qilib sizni fikringizni bulg'ayotganlar asli tagida musulmonlar emas. Buni orqasida turgan Yevropaning sharqshunoslari bor. Bu hadislarni o'rganib musulmonlarning ichiga bularni tarqatayotganlar. Hadis nimasi aqlingizga to'g'ri kelmadi? Mantiqan o'ylasangiz, Alloh subhanahu va taolo Jabroil, ya'ni Azroil alayhissalomni, ya'ni Malakul Mautni, o'lim farishtasini inson suratida yubordi. Va inson suratida kelgan farishtani Musa tanimay qoldi. Ya'ni farishta ekanligini bilgani yo'q. Odam deb o'yladi. Notanish. Kirib joningni olaman degani uchun Musa alayhissalotu vassalom baquvat, keyin jahldor, masalani mush bilan hal qilib qo'yadigan odam. Qur'oni Karimda o'sha Bani Isroilning novvoy bir ishchilaridan bittasi Fir'avnning askarlari bilan urushib turganligini tepasidan chiqqanda Fir'avnning askarini bitta urib o'ldirib qo'yganlar, Qur'onda bor. Ya'ni u kishi nohaqlikka chida o'tiradigan odam emas. Nohaqlikni ro'barosida ko'rib turgani uchun urib ko'zini chiqarib qo'ydilar. Farishta qaytib bordi. Farishta ham bilmaydi bu imtihonni. Farishta ham qarshidagi odamning o'limi yozilgan suratini aslini bilmaydi. Allohning buyrug'iga qarab turadi. Alloh taolo Azroil alayhissalomga falonchining jonini ol desa oladi. Olgani yuborsa-yu, keyinchalik u amrni to'xtatsa, Alloh taolo o'zining qadari ilohiy ilmiga muvofiq olma desa ololmaydi. Musoni ololmadi jonini. Chunki bu imtihon edi. Va bu hadisdan biz birodarlar foyda oladigan juda ko'p narsalardan bittasi uyingizga notanish bir odam kirib kelsa, sizni joningizni olaman desa, diningiz, nomusingiz, hamma narsangizni himoya qilishingiz kerak. Unga qarshi muqovama ko'rsatishingiz kerak. Nabi sallallohu alayhi vasallam birovning uyiga so'ramasdan qaragan odamni ko'ziga bir narsa tiqib olsangiz, ko'z to'lov yo'q dedilar. Musa alayhissalom buni qildilar. Bu shariat, birodarlar, mana shu shariat dunyoning barcha qonunlarida mavjud. Buni nafsi mudofaa deydi. O'zini o'zi himoya qilish. Sizga bir o'g'ri uyingizga bostirib kelib, bosqinchilik qilib o'ldirmoqchi bo'lsa, siz bemalol uni o'ldiring. O'g'ri, qaroqchi, bosqinchini. Siz javobgar bo'lmaysiz. Buni isbotlab bersangiz, javobgar bo'lmaysiz. Buni nafsi mudofaa deyiladi. Barcha qonunlarda bor. Shariatdan olingan, ya'ni. Endi bu savolni berayotgan odamlar bizga aytayaptiki, Qur'onga mos emas bu hadis. Yaqinda men bu Mehmet Okuyan degan bir turkiyalik sharlatanni sunnat inkorchisi desam, uni tarafini oladigan bir bola yozyapti menga. Sunnatni inkor qilmaydi, Qur'onga mos kelmaganini olmaymiz deydi, deyapti. Mana
mana shu hadisni o'qib ular Qur'onga mos kelmayapti-ku deb inkor qiladi. Demak, hadis inkorchilari ya'ni ular. Ularning aqliga to'g'ri kelmasa, Qur'onga to'g'ri kelmayapti deb bahona qilishadi. Agar buni haqiqatdan noto'g'ri deng, keyingi etapda bular Qur'onga hujum qiladi. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo Ibrohim alayhi salatu va salomning oldilariga farishtalarni yuborganligini aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Hal ataka hadithu dayfi Ibrahim al-mukramin. Iz dakhalu alayhi faqalu salaman qala salamun qawmun munkarun. Ey Muhammad alayhi salam, sizga Ibrohim alayhi salomning hurmatli mehmonlarining xabarlari, hadisi keldimi? Ya'ni Ibrohim alayhissalotu vassalomga ham farishtalar kelgan edi. Inson suratda kelgan edi. Ibrohim alayhissalom kelgan farishtalarni farishta ekanligini bilmagandilar. Ular u kelgan mehmonlarga salamun qawmun munkarun dedilar. Notanish odamlarga Allohning salomini aytdilar. Salom berganga salom qaytardilar. Va faroga ila ahlihi faja'a bi'ajlin samin. Kelgan mehmonlar inson suratida bo'lganligi uchun bitta buqani so'yib olib kelib mehmondorchilikka taqdim qildilar. Qur'onga mos kelmayapti degan da'voingizga ko'ra, Qur'onda Ibrohim alayhissalomning oldiga kelgan farishtaga Ibrohim alayhissalom buqa so'yib chiqyaptilar. Farishta ovqat yeydimi? Yemaydi. Bu proyektni, bu rejani boshlaganlar mana bu yuqoridagi hadisdan sizni sovutib olsa, ikkinchi bosqichda mana bu oyatga keladi. Qanaqa aqlga to'g'ri keladi? Qanaqa qilib farishtaga buqa so'yib chiqadi deydi. Vaholanki u hadisda Musa kelgan Azroilni tanimadilar, odam surati deydi. Aql ko'taradimi? Ko'taradi. Inson insoniy aqliy tushuncha bilan unga nisbatan qiladigan muomalasini tushunarlimi? Tushunarli. Toza inson, rujulati bor, haqiqiy erkak u ishni qiladi. Musoning ishini qilish kerak. Shariatdan buyuradi bunga. Bu ularga notanish farishta kelsa, inson muomalasini qildi Musa alayhissalom. Ibrohim alayhissalomga ham farishtalar kelgan edi. Unga ham u kishi inson muomalasini qildi. Musa alayhissalom joningni olaman degan inson suratidagi maxluqni urib ko'zini chiqarib qo'ydi. Inson suratda kelib salama, assalomu alaykum degan farishtalar inson suratda kelganga Ibrohim alayhissalom buqa so'yib olib chiqdi. Insonga qilinadigan muomala qildi. Nima farqi bor? Bir xilmi? Bir xil. Faqarrabahu ilayhim. Ibrohim alayhissalom buqani so'yib mehmonlarni oldiga qo'ydi. Qala ala ta'kulun. Qarasalar yemayapti haligilar. Yemaysizlarmi deyaptilar yana. Farishtalarga Ibrohim alayhissalom bu go'shtdan yemaysizlarmi deyishligini aqlingiz ko'taradimi? Ha, Qur'onda bor axir shu. Chunki ular odam suratida kelgan edi. Shu joyda yana bir gap bor. Mehmon kelsa, mehmondorchilikda isrof boshqa narsa haqida gap gapiriladi bizda. Mehmondorchilikning chegarasi to'g'risida hadis sharifda kelgan 3-ta 4-ta insonlarga, ya'ni qo'shtirma ichida farishtalar bo'ldi. Bitta buqani so'yib chiqdi Ibrohim alayhissalom. Ya'ni mehmonning qadami ostiga mezbon himmatiga yarasha mehmondorchilik qilaveradi. Faqat sharti birovdan qarz olib mehmondorchilik qilmaslik kerak, o'zida yo'q narsani bor qilib ko'rsatishga urinmaslik kerak va mehmonga xaraj bo'ladigan, uni qiynaydigan takallufni qilmaslik kerak. Mezbon ko'rsatgan, ya'ni bu mehmondorchiligini chegarasi mana shu o'rinda bo'lish kerak. Harom narsa qo'ymaslik kerak. Undan tashqari kelgan mehmonning ibodati uchun vaqtlarini, tahoratlarini e'tiborini qilib turish kerak. Asr vaqti bo'lib qoldi.
peşin vaqti bo'lib qoldi, qilib namozlarini vaqtini aytib turish kerak. Shu. Bundan bu narsa bu oyatdan buni ham olamiz. Umumiy bizning mavzuyimizga aloqador narsa, Musa alayhi salatu vasallam tanimay urib ko'zini chiqarib qo'ygan odamni misoli Qur'oni Karimda bor ekan ya'ni. Ibrohim alayhi salatu vasallamning oldiga kelgan mehmonlarni tanimay oldiga buqa so'yib olib chiqdilar. Fa awjasa minhum khifa. O'tirgan mehmonlar buqaning go'shtidan yemayotganini ko'rib qo'rqdilar. Bular nimaga bunaqa qilib keldi ekan? Qanaqa odamlar ekan? Uyingizga mehmon keldi-da, salom berib o'tiribdi, ovqat qo'ysangiz yemayapti. Tabiatan xavotir tushadimi sizga? Tinchlikmi deysiz? Nimaga? Nimaga yemayapsizlar? Qalu la taxaf. Farishtalar aytdiki, qo'rqmang deydi. Qo'rqayotganligini bilishdi, ya'ni qo'rqish bu ya'ni bandadan qo'rqish ma'nosi emas, xavotir ma'nosi bor. Ya'ni tushunmayaptilar kimsizlar. Va basharuhu bi g'ulamin alim. Ibrohim alayhi salatu vasallamga bir dono farzandning bashorati bilan kelgan edilar. Va undan tashqari Lut alayhi salatu vasallamning qavmiga azob berishlik uchun, ya'ni ularga jazo berishlik uchun kelgan farishtalar edilar. Tam tikanlaridan keyin boshqa hodisalar yuzaga chiqdi. O'shalarni davomida Qur'oni Karim bu xabarning davomini ham boshqa suralarda, boshqa o'rinlarda aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim dar'a. Wa qala hada yawmun asib. Lut alayhi salatu vasallamning uylariga yosh yigit suratida farishtalar keldi. Va Lut alayhi salatu vasallam kelgan mehmonlarni uylariga o'tkazib ularni mehmondorchilik qilishlik uchun ko'ngillari ochiq edi, lekin qavmlarining iflosliklarini bilgani uchun yuraklari g'ash bo'ldi. Shu qishloq ahli bilib qolmasa bo'ldi-da, bu mehmonlar kimligi noma'lumu, lekin meni mehmonlarim bu qavm erkak bilan erkak o'rtasidagi munosabatdan xijolat qilmaydigan bunday jirkanch ish bilan balolangan qavm mehmonlarimni oldida meni sharmanda qilmasa bo'ldi, mehmonlarimga qo'l uzatmasa bo'ldi deb xavotir qildilar. Nimaga xavotir qiladi? Chunki tanimayapti kelgan odamni. Farishta ekanligini bilmayaptilar. Lut alayhi salatu vasallamning xonadonlarining ichida xoyina bor edi. Lut alayhi salatu vasallamning turmush o'rtog'i bo'lgan, bir yostiqqa bosh qo'ygan ayol kofira edi. U Lutning uylariga kelgan mehmonlar xabarini tashqariga yetkazardi. Turli xil usullar bilan. Hovlisiga bir o'tinni qo'yib tutatib, bizni uyimizga go'zal yigitlar keldi. Voy yigitni xohlovchi falonchilar, kelinglar deb chaqirardi. Ha birodarlar. Payg'ambarni Alloh subhanahu va taolo xonadonida shunaqa xoinalar borligini bizga xabar berdi Qur'on orqali. O'ta nozik mavzu. Shuning uchun bu mavzularda tillarga ehtiyot bo'lish kerak. Tariximizda 1 yil, 2 yil o'tmasdan ba'zi voqealar bo'ldi. Shu voqealar to'g'risida tiliga erk bergan ba'zi odamlarning hayotlarini hozir ko'rib turibmiz. Achinamiz biz lekin ularga. Bizga achinmaganlarga biz achinamiz. Bugun internetga ham kira olmasdan o'tiribdi. Qizi to'g'risidagi mavzularni berkitishga urinib. Nozik mavzu birodarlar. Vaja'ahu qawmuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Darro voqiyani eshitib qoldi. Qishloq ahllari Lutning xonadoniga ajoyib ko'rkam yigitlar ketdi. Ketdik deyishdi. Ular yuhraquna degani bu halloslar. Haligi it yugurganda harsillab yugurganini singari nafsini ustiga minib olib yetib kelishdi. Ular bundan oldin ham juda iflos ishlarni qilib yurishardi. Yo'l to'sarlik qilishardi. Yo'ldan o'tgan mehmonlarni ushlab olib, ushnaqangi bachchavozlik qilishardi. Bu ishlarni, bu hodisalarni
qilib yurgan iflos odamlar Lut alayhi salatu va salomning xonadoniga yosh yigitlar kepti, yuringlar deb yugurib kelishdi. Shunda Lut alayhi salomning vaziyatlarini tasavvur qilib ko'ring. Nima qildilar? Qanaqa holatga tushdilar? Bilmayaptilar kelgan mehmonlarning farishta ekanligini. Uyga kirgizib qo'yganlar bu yoqda tashvish qilib o'tiribdilar. Aytdilarki: "Qala ya qawmi ha'ula'i banati hunna atharu lakum." Ey qavmim, Lutning qalbining daryoligini qarang. Shu qadar rasvo ishini qilmoqchi bo'lib turgan odamlarga "Ey qavmim" deyaptilar. O'zlariga nisbat berib. "Ha'ula'i banati, mana bu qizlarimiz, meni qizlarim mana bular. Hunna atharu lakum." Agar buni shar'iy halol nikoh bilan olsanglar, bu pok ko'sizlarga. Ulamolar bu bunda o'zlarining qizlariga ishora qilganlarini quvvatli dalil gap deyishmaydi. Umuman ayollarga, qizlarga nisbatan aytib, qizlarni olsanglar bo'ladi-yu, pokiza-ku bular, dedilar, tashvish qilyaptilar. Fattaqulloh, Allohdan qo'rqinglar. Wala tuxzuni fi dayfi. Mehmonlarim oldida meni sharmisor, sharmanda qilmanglar meni. Bilmayapti Lut alayhi salom kelgan odamlarni farishta ekanligini. Alaysa minkum rajulun rashid. Inson mana shunaqangi vaziyatlarda muxolif tarafda insofli odam bo'lishligini orzu qilib qoladi. Muxolif, muxoliflik bo'pti, muxolif bo'lib turibsan. Lekin alaysa minkum rajulun rashid? Ichinglarda biror dona to'g'ri tushunadigan odam yo'qmi? Bu gap Lut alayhi salatu vasallamning naqadar istirob chekkanlarini bildiradi bizga. Mehmonlarim oldida meni sharmanda qilmanglar, dedilar. Lekin va innaka la ta'lamu ma nurid, dedi ifloslar. Sen bizni nima xohlashligimizni bilasan, deyishdi. Bizga ayollar kerak emas, bizga ichkaridagi mehmonlar kerak, chaqir bu yoqqa, deyishdi. Qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid. Qaniydi sizlarga kuchim yetsaydi, qaniydi bir rukni shadidga suyansam edi, deb bu hikoya, bu hodisa Qur'oni Karimda bizga bayon qilindi. Xo'p, mavzuga qaytamiz. Musa alayhi salatu va salomning oldilariga odam suratida kelgan malakul mautni urib ko'zini chiqarib qo'yishliklari aql qabul qiladigan hodisa ekanmi? Farishtani odam suratida bo'lmasa ko'zini qanaqa chiqarib qo'yiladi? Farishtalarning yaratilishligi ruhoniy. Ularni Alloh xohlasa inson suratiga aylantirib yuborishi mumkin. Dihyatul Kalbi radiyallohu anhuning suratida Jabroil alayhi salatu vassalom Nabiy sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga bir necha bor kelganlar. Inson suratiga kira olishi mumkin farishtalar. O'sha suratda kelgani uchun Musa alayhi salatu vassalom uni joningni ber olaman degani uchun tanimasdan urib qo'ydilar. Ha birodarlar, samimiy qalb, xolis nasihat, ilmga asoslangan dinga amal qilaman desangiz, sunnat inkorchilarining ig'volariga aldanmang. Bu savolni bergan birodarlarimiz ham samimiy deb o'ylaymiz. Ular sunnat inkorchilarini tuzog'iga tushish arafasida turgan odamlar, ko'zingizni oching. Sunnat inkorchilarining maqsadlari, rejalari sizni hadisdan ko'nglingizni sovutgandan so'ng o'sha ikkinchi bosqich, uchinchi bosqichda Qur'ondan ko'nglingizni sovutishga harakat qilishadi. Shuning uchun hadis inkorchilariga yaxshilab e'tibor qiling. Aksariyatini dastlab boshida e'tirozi biroz yumshoq ko'rinadi, lekin natijada gaplarining 50-60% dahriylarning gapi bo'lib qoladi. Ateistlar bilan bir xil fikrlaydigan bo'lib qoladi. Nimaga? Ular chegarani biladigan, ya'ni vijdoniy ixlos bilan samimiy bir mavzuga munosabat bildiradigan qobiliyatdan mahrum bo'lib qoladi. Natija
keyinchalik inkorga tushadi. Shuning uchun birodarlar, men avval boshqa suhbatlardan ham aytganman. Inkor teoriyasi yaxshilikka olib bormaydi insonni. Bu joyda men sunnat inkorchilarini, hadis inkorchilarini, keyingi etaplarda Qur'on inkorchiligiga borishligini aytish bilan birga, bugungi kunda mazhab inkorchilari, ya'ni mazhab deganda ulamolar, islom ummati bir ovozdan shular ulamo, shularning gaplariga ergashishimiz kerak deb tan olib kelgan ulamolarni inkor qilib, o'zim hadisdan olaman, o'zim Qur'ondan olaman deydiganlarning ham uslubi aynan shuning bir ko'rinishi. Undan ham ehtiyot bo'lish kerak, birodarlar. Hozir ba'zilar chiqib oldi. Nima deyapti? Men arabchani bilmayman, lekin dindan gapiraveraman haqiqatni, deyapti. Mana shu gap tarixda salaf ulamolardan tortib, deyarli barcha ko'zga ko'ringan ulamolar rad qilgan gap bu. Arabchani bilmasdan turib dindan gapirishlik mutlaqo to'g'ri emas. Ibn Taymiya aytadilarki, tarix mobaynida men o'rganib chiqqan ahli bid'atlarning hammasi arabchani yaxshi bilmasdi degan. Boshqa sabablari ham bo'lgan, lekin arabiy matnlarning dalolatlarini yaxshi bilmaganligi uchun va dindan gapirganligi uchun ahli bid'at bo'ldi degan. Boshqa ulamolar ham arab tilini o'rganish dindan gapiraman, hukm gapiraman, shariatda da'vat qilaman degan odamlarga farz kifoya ekanligini aytishgan. Birodarlar, shuni mavzu olarak hozir bir qisqaroq gapirishlikni reja qilgan edik. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatimizni barchamizga manfaatli qilsin. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Agar bilmasangiz ahli zikrdan so'rang degan Rob jalla va aloning buyrug'iga amal qilaroq dinimizni himoya qilishimiz, dunyoyimizni himoya qilishimiz va bu bilan birga oxiratimizni ham himoya qilishimiz lozim bo'ladi. Kim nima desa dindan ekan deb eshitib ketaverishlik, kimligi noma'lum bo'lgan, shoshi qo'yib olgan, toshi qo'yib olgan, qoshi qo'yib olgan o'zini nomi bilan uning orqasida kim o'tirganini bilmagan odamingizni gapiga hargiz quloq solmang. Agar diningizni himoya qilaman desangiz. Chunki ularning ba'zi haqiqatlarni aytganga o'xshab ko'ringan gaplari o'rni kelgan paytida sizni halokatga tashlash uchun payt poylab turgan shoqollarning gapi hisoblanadi. Bilmaydi dinni, shariatni tushunmaydi, orqasida komanda o'tirgan bo'lishi mumkin. Ya'ni yaxshi politsiya, yomon politsiya o'ynayotgan bo'lishi mumkin. Ularni din dushmanlari ekan deb e'tibor qaratishlik eng sog'lom himoya yo'li hisoblanadi. O'sha shoshi qoshilar din dushmanlari. Biror marta islom ummatining manfaati uchun gap gapirmaydi. Doim tirnoq ostidan kir qidiradi, doim mana shu qilayotgan ishidan ig'vo izlab chiqaradi va mana shu oqibatida o'zining atrofida sodda musulmonlarning boshini aylantiradi. Xo'p desangiz, keyingi etap, keyingi bosqich davom etadi va oxiri kelgan bosqichda Qur'oni Karimni ham inkor qiladigan darajaga keladi bular. Mana natijani biz mantiqiy ilmiy asosda ko'rsatib berdik. Birodarlar, bugungi qisqaroq suhbatimiz nihoyasiga yetdi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni to'g'ri yo'lda bardavom borishligimizda o'zi kuch-quvvat ato قلسن سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي